Qishloq xo'jaligi issiqxona gazlari chiqindilarining eng yirik manbalaridan biridir. Qazib olinuvchi yoqilg'idan foydalanish, tuproqqa ishlov berish, chorvachilik — bularning barchasi o'z hissasini qo'shadi. Ammo iqlim o'zgarishi oqibatlaridan eng birinchi bo'lib aynan agrar sektor zarar ko'radi. Shu bois biz nafaqat moslashishimiz, balki qishloq xo'jaligini barqaror, energiya tejamkor va tabiatga ehtiyotkorona munosabatda bo'luvchi sohaga aylantirishimiz zarur. Yerdan oqilona foydalanish hayot mamot masalasi. Eroziya, degradatsiya va barqaror bo'lmagan amaliyotlar tufayli biz har yili millionlab gektar unumdor tuproqlarni yo'qotmoqdamiz. Qishloq xo'jaligi yerlaridan foydalanish jarayonida unumdorlik va barqaror iqlimni saqlab qolish uchun milliy va xalqaro miqyosdagi aniq standartlar zarur. 2023 yilda qishloq joylarini barqaror rivojlantirish loyihasi tomonidan iqlim va energiya samaradorligi yechimlarini hisobga olgan holda fermerlar va agrar sektor vakillari uchun innovatsion vositalar mavzusida trening o'tkazildi. Fermerlar, muhandislar va mahalliy hokimlik vakillari yer va suvdan oqilona foydalanish, qishloq xo'jaligini yuritishning energiya tejamkor usullari, shuningdek, eng yaxshi xalqaro amaliyotlarni o'rgandilar. Mazkur trening fermerlarga iqlim o'zgarishiga moslashish va organik dehqonchilikka o'tishda yordam beruvchi tajriba almashish va ilhombaxsh g'oyalar maydoniga aylandi. Natijalarni amalda ko'rish maqsadida loyiha vakillari Xorazm viloyati va Qoraqalpog'iston Respublikasidagi ikki fermer xo'jaligiga tashrif buyurdilar. Ular o'quv mashg'ulotlaridan so'ng tomchilatib sug'orish, tabiiy o'g'itlar hamda suvni tejash va yerni asrash imkonini beruvchi usullarni qo'llashni boshlaganliklarini aytib o'tdilar. 2017 yil tashkillashtirdik. Qumloq yerdan ochdik o'zlarimizni aylanma mablag'imizdan. Shuni keyin qumloqda qanday ekinlar ekiladi, hammasini tariq ekdik, kunjut ekdik, kungaboqar ekdik. Keyin bir to'xtama kelolmadik, hammasini ekib ko'rdik. 5 yil atrofida shu hamma narsalarni ekdik, yerda ishlab bordik, lekin u to'g'ri kelmadi. Sabzavot ham ekdik, sabzavot ekinlari, tarvuz ekdik. Shu seminarda menga kerakli nima savollarni oldim. U qumloq yerda shu trenerlar qumloq yerda ekiladigan ekinlarni menga o'rgatdilar. Undan savollar oldim, javoblar oldim. Unda mana shu ayniqsa qumloqda dorivor o'simliklar qovulini taklif qildilar. Keyin ikkinchi mana shu nimani tomchilab sug'orish bo'yicha o'rgatdilar. Qumloq yeri tomchilab sug'orish bo'lar ekanda. Shu bo'yicha man 2024 yil keyin man unga tayyorlandim. Dorivor o'simlikni tuxumlarini oldim. Keyin pomidorni tomchilab sug'orish bo'yicha qaysi navlari bor, uni ham shu seminarda savol bilan manga aytilgan nimalarni qarshi so'rab turdim. Telefon nomerlarini berdilar. Shu asosda 2024 yil tayyorlandik. Mana bu yil, 2025 yil qovunimizni ekdik, nimaga qumloq yerimizga mana ko'kardi. Mana endi bizlar ko'kartirgandan keyin kelgusi yili 20 gektarni mo'ljalladik dorivor o'simlikka tomchilab sug'orish bo'yicha. Shu asosan shu dorivorni ekamiz, qovul nimasi bo'ldi bizlarda, shu ko'karadi ekan. Keyin mana bu pomidorimizdan man shu nimada seminarda bunga ham qattiq to'xtaldim. Shu vaqtida pomidor ekar edik, lekin pomidorlar chirib qolar edi. Keyin man uni ham so'rab bildim nimadan, ustozlardan, shu yerda necha quriydi bu, necha shunaqa bo'ladi desam, aytdi, yerni kalsiylari yo'qolib ketgan dedi. Shuning uchun bunga kalsiylari bo'lmagandan keyin pomidor ham shuning bo'ladi dedi. Keyin menga aytdi, siz qumloq yere shu tomchilab sug'orishni shu bo'yicha eking dedi. Keyin men tomchilab sug'orish bo'yicha o'rgandim. O'zlarimiz aytganimdek shu ustozlar bilan bog'lanib turib. Tuxumlarini oldik. Mana bu yil tajribadan 25-yil o'tkazdim. Buni o'tkazish bodring, bolgar burchi, pomidor 3 yo'nalish bo'yicha oldim. Muvaffaqiyatlarim katta. Kelgusi yil 10 gektarmi, 15 gektarmi, manimcha, na qilsam kerak. Men o'zim ham trener bo'lsam kerak. 2023 жылы сентябрь айында Бірлескен Милеттер Шөлкемінің лайхасыменен шөлкемлестірілген оқу семинарына қатынастық. Оқу семинарында алған білімлерімізді өз арыздарымызда, өз практикамызда пайдаланып не алып көрдік. Пахта далаларда, мысалы үшін, қос қатар егіп, қос қатардан 36,5 центнерден шартнаманы бажарып, форвард шартнамасын бажардық. Бұл жерде көп білім берді. Мысалы үшін, гербицидтер хақында, жердің 15 жоғарғы қатламы 15 сантиметрі қатламы өнімдар қатлам, оның асты уже өлі жер не, солардың әңгімесінде арызларда пайдаланып не алып көріп жатырмыз. Нәтижесі жақсы, нәтиже алып не алып тұрмыз. Капельный орошениені айтып не қылды. Құда қаласа, озаттан пайдаланып уже не қылып енгізіп бастап жатырмыз. Енді құда қаласа, одан һәм көп зүрат алудың әрекетін қыламыз соның арқасында. Бұл жерде өз алған білімлерімізді қазір диқаншылықта пайдаланып көріп жатырмыз. Пахтада көрдік, мәште көріп жатырмыз, жақсы зүрат алып жатырмыз. Құда қаласа, одан һәм зорлау зүрат алудың, ерісудің жолында жүрміз. 2021 жылдан бері пахта егенмен, енді бірінші жылы пахтаны 10 центнерден алдық, 2022-де 15 центнерге көбейттік. Мысалы үшін, 2023-те алған білімімізден кейін елі де көбейді. Қазір, мысалы үшін, 2025-те 36 центнер уже хасылдарлық алып жатырмыз. Бұл біздердің оқыған семинарлардың пайдасы деп ойлаймын өзімше. Бұл семинарлар адамдарға жақсы, диқанларға жақсы пайда беріп жатыр. Енді өздерімізде жоқ білімді бәрібір әркім әр неден 10%, 20% алсақ, өздерімізде білім көбейіп бара береді. Barqaror qishloq xo'jaligiga o'tish bu tanlov emas, balki zaruratdir. Energiya samarador texnologiyalar, savodli yer tuzish va qat'iy standartlar iqlim, oziq-ovqat xavfsizligi va kelajagimizni asrashning kalitidir. Kelajak ona zaminimizdan boshlanadi. Biz unga bugundanoq g'amxo'rlik qilishimiz shart.